partsiz hududi, gaz bor joydan hovli qidirib yurganlarga, katta hovli qidirib yurganlarga zo'r variant bor. Haqiqatan. Bundan 10 yil oldingi eng zo'r remontdan qilingan joy ekan. Demak, birinchi navbatda manzilni tushuntirib o'taman doimgidek. Partsiz 36 maktabdan o'tgandan keyingi ko'cha bu tomonga yurgan mini futbol stadionini orqasidagi ko'chada joylashgan. Darvozalari 2 ta, 30 ga 34 burchak, 9 to'liq hovlimiz abzoriga kelganmiz. Xonalarimizni tanishtirib o'tamiz. Bu qismimiz kottej formatida qilingan bo'lib, mana shunday katta xol qismiga ega mehmonxona sifatida foydalaniladi. Birinchi bu tomonimizda bitta oshxonamiz bor. Oshxonamiz barcha kerakli bitta uy texnikalari bilan jihozlangan. Xol qismimizdan to'g'ri kirganimizda bu xonamiz kattalar uchun yotoqxona, qo'shimchasiga ichida alohida kattadan katta sanozili bor. Mana bu xona kichik mini hozir ofisga o'xshagan xona qilib qo'yishgan ekan, lekin bolalar xona sifatida foydalansa bo'laveradi. Birinchi kottejimizni ko'rdingiz, endi ikkinchi kottej tipidagi xonamizni ko'ramiz. Sababi bunaqa deganim, sababi daroza ikkita bo'lgani uchun akukolib o'rtasidan bo'lsa ham zo'r bo'ladi. Bu joyda ham kattakon hol qismimiz bor, mehmonxona qilib foydalansa bo'ladi. Bitta farqi oshxonasi yo'q xolos buni. Bitta xona oshxona qilsa ham bo'ladi. Mana bu kabinetni yakkalik xona, detski sifatida foydalansa ham bo'laveradi. Mana bu katta yotoqxonamiz, ichida buni ham alohida katta sanozili bor. Sanozilda kirmashidan tortib barcha qulayliklarga ega. Tomonda ota-onalar uchun bitta kichkina mini xonamiz bor, boshqa maqsadda foydalansa ham bo'ladi. Buni ham ichida alohida sanozil bor. Hozir ko'rgan ikkita kottej formasida qurilgan xonadonlarimizni, uylarimizni tagi to'lig'ligicha plita bosilgan podvaldan iborat. Umumiy 150 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Mana bu yerda alohida bitta umumiy hojatxonamiz bor, darvoza xonamiz bemalol avtomashina sig'adigan holatda, yozgi dam olish uchun o'tiradigan joylarimiz ham bor. Bu tomonda ham yana oddiy boshqa xonalarimiz ham bor. Bular bilan hozir tanishtirib o'taman. Mana bu joyda kichkinagina garderob xonamiz, alohida sanozil hamda bitta xona bor. Bitta xonamiz bilan tanishdingiz, eslatib o'taman, uyimizda umumiy 10 xona, uy 4 ta sanozil hamda bitta alohida hojatxonamiz mavjud. Bu joyda ham bitta katta mehmonxona. Endi esa bitta yana bitta yakkalik xonamizni ko'zdan kechirasiz. Bu joyda bitta ovqatlanadigan katta xona, bolalar uchun o'ynaydigan xona ham hamda oshxonamiz joylashtirilgan umumiy 2 ta oshxonaga ega. Ushbu xonadonimizda uylar bilan tanishib chiqdingiz. Mana bu tomonda ikkinchi darvoza qismimiz bor. Bu darvozamiz ham juda ham katta, 4 ta 5 ta avtomashina bemalol sig'averadi. Uyini ikkiga bo'lsa ham bo'ladi. Kommunal tarmoqlardan gaz, suv, svet hamda kanalizatsiya mavjud. Narx-navosi kirish asosida. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiraman, aloqaga chiqib, mana shu foizli xonadonimizni sotib olsangiz bo'ladi. Agar siz hovli qidirayotgan bo'lsangiz, Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying, kuniga 30 tagacha hovlilarni e'lon qilib boramiz.